son koşu bir var. Assalamu aleyküm, aziz dostlar, aziz bolajonlar, hurmatli bizi yoshlarimiz. Ha, bizi aziz dostlarimiz ve aziz mehmonlarimiz. Avvalambor ruxsat etgaysizlar, mana shu ajoyib Alpomish saroyida o'tirgan barcha bandai mo'minni mana shu bizi o'zbek milliy bayramimiz bilan Hayit Ramazon bilan sizlarni chin qalbimdan muborakbod etishga ruxsat etgaysizlar. Azizlar, aziz yoshlar. Bizni quvontiradigan narsa shundaki, mana shu ulug' ayyom kunlari Otash firmasi o'z faoliyatini boshladi. Mana shu firmaning asosiy vakili Otabek Madrahimov bugun sizlarga o'zini show programmasini e'tiboringizga havola etmoqchi. Azizlar, Otabek Madrahimov o'zingizlarga ma'lum, o'zini ajoyib qo'shiqlari bilan bizni yuragimizdan azgina bo'lsa ham jon oy bu jon joy olgan bo'lganda ham azizlar Otabek Madrahimov to'g'risida azgina men gapirib o'tmoqchiman. Ajoyib yigit. Mana qizlarning e'tiboriga ming afsuski Otabek uylangan, farzandi bor. Otabek Madrahimov Ofarin 96 tanlovining 2-chi o'rin sovrindori. Keriler azizler, birgelikte mana şu Otabek canını, mana şu galibamla mübarekbat içke. Yani yangiden yangi zaferler taraf kalışke ruhsat etkisler. Azizler, bugünkü show programımızda elbette mihmanlarsız bulmaydı. Bugünkü bizde show programımızda cüde kop talantlı, istedatlı gruplar katlaşışadı. Mana masalada, mesela Al-Vakil grubu, Bayram grubu, mana Ofarin 96 tanlovining birinchi o'rin sovrindori Xo'ja guruhi, qolaversa yana ko'pdan ko'p guruhlar. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, iste'dodli, ajoyib san'atkorimiz Sayyoraxon Qoziyeva o'zlarini chiroyli qo'shiqlar bilan bizga xushnud etadilar. Azizlar, bugungi show programmamizga xush kelibsizlar. Demak, sizlarning ruxsatingizlar bilan show programmamizni boshlaymiz. Men aziz dostlar şuna aytib o'tishim shartki, mana bu Otabek show programmasidagi barcha qo'shiqlarni aranjirovkasi kompozitori Rustamjon Madrahimov. Shuning uchun azizlar, keling Rustamjonga ham salomatlik. Bundan ajoyib zafarlar tilaymiz. Bundan yana ajoyib qo'shiqlar yoshlarni tilab qolamiz. Marhamat, birinchi navbatda Kamron guruhi. Marhamat.